Tomoshabin Teacher Minecraft va bugungi videoda biz sizlar Factor Minecraftning shaxsan o'zi bilan faktorlar jangi. O'lib qolsam o'ldiraman. Qiz hozir o'laman, yarim jonim qoldi. Jo'ra qildi bola. Hozir bu parkour battleda yutibdi. Man narsamni tez qaytarib bersak chiqib qolibdi. Yo'q menga. Yo'q bo'pti. Hozir aql qarab kelaman. Bu yerda yo'q ekan. Ha. E, Yeraman. Xo'p, qarang, men bu tarafga man battle qilaman. Kim boshlaydi? Manmi sanmi? Man. Boshlay qol. Давай. Osongina. Juda oson. Nimaga unaqa blok yo'q edi? Sibdi man crafting table yasa bunaqa blokni yasa olay, yaramas. Ozroq qilib, keyin pastga bir blok qo'yding. Qaysi birining telefoning kelyapti? Nima qiling keyin? Nima qiling? Shunaqa qiling. Pastdan qilibsan. Zaynab shunaqa ham qiladimi? Topib olish kerak edi. To'ppa-to'g'ri hali chitomniga yasab olishim kerak hali. Zaynab. Zaynab Tillaxon bilasan. E, man taxta olmabman-ku. Taxtang bormi, oddiy taxta? Yo'q, ya. Yo'qligi men. Yatay endi. Marazlik qilma. Sandiq qo'y. Sandiq pandig'im yo'q mani. Na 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 na. Barcha. Qapor yasa olay. Sandiq. Suv ketdi. Keyin Zaynab pambaqa kim qo'ydi blokni? Ha? Bu yoqqa nima qo'ydim? Zaynab Tillaxon bilasan. Nomcha g'alati qilib tashlagansan. Mana shu yerdan boshlandi. Keyin Ivan mana tezlik topdi. Zaynatullaxon, men aftimga neger deb basharasini kiyib olay. Ha, mana negacha. Xo'p, nima? Biz 44dan 4 ko'chiryapti. Hayotni qilolmaysan-da. Yo'q, o'zi biza son qilgan desam takrorlashma kerakmi? Takrorlab yasab qilishing kerak-da. Men yangilanishlar kutaman. Menga Qiz haromi. Zaynatullaxon bo'lib ketaman o'zim. Mana bundoq, bundoq, bundoq. Общий qoladimi bu? Men bu yoqdan qochish yo'llarini izlay boshlaganman. Va qochib ham bo'ldim. Bu bloklar hisob ketmaydi. Birozdan keyin PvPni ham olamiz, ya'ni ikkinchi qism. Mayli, men bu ikkita bo'lib bitta bo'ldi-da, men o'laverarman. Mayli. Chunki keyin mana bu yoqdan boshlaymizmi? Boshlayotgan, давай. O'zi parkour poygasi emas, boshla. Ha? O'zing parkurni o'zing qilolmading-ku. Xullas, men qaytdim yana. Давай boshladik. Qaysi taraf maniki edi? Va bu yoq maniki. Shaba, bittalik saniki. Tayyormisan? To'xtab tur. Men qaytaraman, qaytarishing kerak osongina. Bo'l, deyapman. Oson. Juda oson narsada. E, bilat, sakrash osilmayapti. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, qiyshayib ketdi, qiyshayib ketdi. Sakrasa bo'ladi. E, mani qilichim qani? Ha, mana. Qo'lga kerak emasmi? E, xullas, endi sanmi, давай. Sandiq bo'lsa san. Nimadir olib tashladinglarmi? Ha, ovqat olaylik. Qani nimaniki? Narsalarni qanimi? Daraxtdan ikkita tashlabsizlar-ku. Ha, stollarning ichida qarasa, men sandig'im bor, sanga tushib qoldi. Sizlarga bo'lsa o'tkazib beringlar. Jinni o'tkazilmaydi. Hammasini ber. Mana sandig'imga kerak bo'ladi menga. Hozir men shu. O, qara. E, yog'och kerak, yog'och ber menga, yog'och. Ey, sen o'ndan ko'ra o'rganib tur. Ana Zaynab turma. Hozir bitta bu mash. Bosil sakrashim. Lazar bosilmayapti sakrash. Onangni Ey bachalar, monta chiqib, ana qilib, ey boshi qo'tyapti telefon. Katibmi? Qara mana sakrash bosilmayapti. Internetni yoqinglar. Internetni Yana man qo'yib yoqinglar. qo'ydim Zaynab. Bachalar, Mana internet yoqinglar, ana qilinglar. xola. Bilayman, Titan. O'tkazdi. Bo'ldi, mana qilyapman. Hop, hozir man tozalab olay. Xullas, mana man salkam to'g'rilab olaman. Zaynab. Yog'ochligidan yasaymiz. Xullas, mana shuni olib tashlashim kerak obunachilar. Layk bosinglar, obuna bo'linglar. Bittasini qaytardi manikilarni New York. Chiqargan shu yerda qolib ketadi. Bunaqa, давай. Ha. Septir, man bitta. Mana qildim, ko'rdingmi? Voh, bunaqa edimi, otajon? Oling. Man skill zombilar. Man ketdim skill zombilarni. Voy, bo'lmadi. Bir, ikki, yutqazdik. To'xtabdi. Tushib ketib qolibdi maniki. Bosimlar. Azdik. Ot, давай. Urmayman-man. Ha. Narsalarning hammasini sandig'imga sol. Hammasinimi? Общий. Ha, qo'yamiz shunaqa. Chin bu, haqiqatan. Xullas, Bir bo'ldi. Ha. Bugun yashasin. Rubi, so'nggi vaqtimiz Chi good. Ana usullar hal qilamiz. Minecraftda qilamiz deb. Chi, chi, go. A, bo'ldi. Men qiladigan bo'ldim. Yutqazganmi? Давай. Nima? Inson istagan narsani yashashi. Otajon deyapsan. Menga yun yo'q. Ha? Menga yun yo'q. Zombi spam. Jun? Yun. Jun. Shu jinda. Qaysi jun? Mana bu. Sizlarga qo'shilib o'ynayman. Qo'yib beraman. Jimdir. Sizlarga qo'shilib Ya bo'ldi, mana bunaqa bilan bor ekan, unaqa bo'lmasa ham bunaqa bor ekan. Ana crafting table o'rniga mana bundan qo'ydim men. Keyin nima qilasan? Bittasi bu devor. Creeper, creeper, creeper! Qoch, qoch creeper! Qoch! Chichib qo'ydi kattakon qilib. Zaynabulla creeper. Qayerdandir kiryapti-da bular. Kirmasligi uchun 2 blok qilgan bo'lsam ham. Ha, mana bu yoqdan kiryapti ekan ular. Qo'yib qo'yaman. Ular sakrashni bilmaydimi? Ha. Ular manga Voy mollar. Давай, hozircha bizlarni missiya Viber'dagi kallalarni yo'q qilish. Chiqargan, chiqargan spawnni. Bu tepasiga har bir bor ekan. Tepasiga har bitta bo'ladi bor ekan. Shuni o'chib qo'y, bu pastda. Zaynabulla. Nima qilaman? Ha, keter. Bo'ldi. Yo'lab qo'yish kerak edi. Xullas, mana bu ne? Anaqa tuxum otuvdi. Yo'qqa jo'ja ochib chiqdi va like bosinglar. Давай. Endi Mana bu narsani sandig'im narsani yana qiynalib surgulib qurishim kerak bo'ladi. Bir blok tarafda ekan, ya'ni bir degani mana bu. Keyin nima edi bu? Yana bir blok tarafda Zaynab. Keyin nima qilyapsan? Voy, men kirka kerak. Kirkayasiz, tamom. Ey yo'q. Mana hech Bo'ldi, qilaman. Buni sindirib tashla. Nimaga? Hozir men senga kirga beraman, toshlisida, stolligida. Man turaman hozir kerak. Bunaqa bunaqa aytmoqchim. Mana. Вообще bir sani. Qara, buni o'rniga boshqacharoq. Bu narsa qanaqa? Mana bular zombilar qaradi. Yig'ilib olishibdi.